Taze, taze. Onun orta. Ya ben şimdi 75 kişiden sorardık. Yani 5 kişi kaldı sonra. Hayt. Nahla. Ne yapıyor? O nahla kana bulu yaptı ki nahla. Şundan yapayım. 5100, 5200 yaptı. 5300 yaptı. Halatıya karar. Şimdi sivetleriye karar. Yaşılmadan sonra 75 kişiden sorardık. Şimdi köpçülüğüne sorardık. Ben de sorduk. O sen sor. Ne yapıyor? Ne yapıyor herkese? Sağ boyla. Bozolların besin yaksın oyla. Oh, yaxshi vatandoshlar, navbatdagi damazlarimizni ko'ringlar-chi, yil yangiroqlardan. Aka sotildimi bu? 67 yarimga sotildi. Nechinchi yil o'zi bu? 2019, 142 ming yurgan. 6750 dollar. Nordollar eng arzon 19 sotilgani mana shu bo'lish kerak, 142 ming yuribdi. 6750 dollarga 2019 yil damazimiz do'stlar. Eng arzon sotilgani Qo'qon mashina bozorida o'sha bo'ldi. Ay be, alo masan, aka sotdingizmi? Ehe, gap yo'q. Qanchaga bo'ldi nechinchi yil? 39 ga. Necha nimasi bor? Gap yo'q, zo'r bo'pti. 2005 kraskasi toza do'stlar, 193 ming yurgan dehqonniki. Ay, obunachimizdan sog' bo'ling. Ehe, gap yo'q. Salomat bo'ling. Ana vatandoshlar, hop, bizga ham nasib qilsin, chimasa mana shunaqalardan. Captiva'da endi yuradi yo'llar, sabri bo'lmaydi-da. Lekin biz ham katta minaylik xudo xolisa do'stlar. Qolganlarini ko'rib o'z bahosini beraverasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Qadrli omadli kanalning omadli insonlari, vatandoshlar. 2022 yil 5 yanvarda, hop, do'stlar, yangilik xudo xolisa sotilgan mashina narxlari Qo'qon mashina bozoridan ko'rib borasiz. Albatta do'stlaringizga podisa qilib kanalda do'stlar videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib qo'yaverasizlar. Hop, do'stlar, navbatdagi birinchisi. Aka sotildimi bu? Sotildimi aka? Qanchaga bo'ldi? Qulluq bo'lsin, nechinchi yil? Oldu 2007 qanchaga bo'ldi aka? O'zingiz ko'rsang ko'ringan yo'qsiz. 2600 ga aka, gap yo'q, to'ylarga mining. Do'stlar, MX Spadisada hop 2600 dollarga bo'ldi deyapti. Navbatdagisi Gentra. Hop, endi biz ham do'stlar, albatta egalari aytganini to'xtaganiga ilojini borcha so'rab taqdim etamiz. Qolganlariga uzr so'raymiz. Do'stlaringizga podisa qilib, kommentariyada fikrlaringizni qoldirib qo'yinglar. 2022 narxlar do'stlar ko'tarildimi yo tushdimi? Navbat Lacetti 2009 6800 dollar. Dostlar 2010 6800 dollarga aviosaka diskalari bilan iyi dostlar albatta 40 partiyada. Xo'p, navbatdagisini dostlar damazlarda ham ko'ringlar. Chiqani narxlarini Toshkent partiyada dostlar 21 bo'lsa kerak. 5 yanim yil nechchi? 18. Ya to'ylarga kraskasi. Bo'l. Bo'l. Yo, gap yo'q. Nortolar. 5500 dollar 2018 kraskasi bordi, dangal aytdi. Endi ya bir tomoni menimcha kraska bo'lgan bo'lsa kerak-da. Atay do'stlar, ash 2500 mingga qana mashina beradi. Butun 2012 bersa 18 yaxshi emasmi bunday qaraganda. Endi unisini ham bir ko'rish kerak qaysi holatdaligini. Albatta, hop, bugun bozor qizg'in bo'lyapti do'stlar. Omad shu mashinalari ham chiqqan namazlari. Ularni do'stlar, o videosini qo'yib qo'yganmiz, ko'rib o'tishlaring mumkin albatta do'stlaringizga podisa qilib, kanalimizga obuna olib qo'yasizlar. O qadrdorlar 2022 da anor narxlari tushdimikin, ko'tarildimikin? Aka hormang endi. Assalomu alaykum. Aka salomatmisiz? Bardan baqvotgina, charchamayapsizmi aka? Yo, qanchadan bo'lib ketdi endi narxlar aka? Adiyetsizga. Ya, borizga shukr aka. Borizga shukr vatandoshlar. Gap yo'q. Gap yo'q do'stlar, kelaverasizlar, xudo xolasa. Omadlidan salaning do'stlar, 1-2 ming so'm abag'ini qilib beraveradi akamiz. Xudo xolasa, dobri o'zlaridan xudo xolasa. Navbatdagi do'stlar chiqayotganlarni taqdim etaveramiz. Ashman deb qo'ymayapsizda do'stlar, navbatdagi damazimizni ko'ringlar. 12 5200 dollarga yaxshi. 5200 ga. Gapiryo aka. 2012 5200 dollarga do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan Maloshni svetdagi damazimiz, gazlari bor. Sotildimi aka? Qanchaga bo'ldi? 4050. 4050 ga. Gapiryo. Yaxshi kunlarga mininglar. Do'stlar, ko'zini chiqol bo'lgan, hop, ashi 500 ming so'mlikdan 4050 ga deyapti. 250 ga. 2009 ekan lekin. Navbatdagi 2020 qanchaga bo'pti? Aka, yaxshi kunlarga mininglar do'stlar. 3-chi paysa elegantdan 2020 13 ga bo'ldi deyapti. Yaxshi narxlar xudo xolasa. Hop, 2021 da 13900 ga chiqib ketadi o'di 21 lar, lekin 20 bilan 21 ni farqi bor. Navbatdagisi do'stlar, Malibu sotildimigin o'zi bu? Akalar, sotildimi bu? Hoy, narx qancha bo'ldi? Bilmay qoldik-ku. A, mayli endi. Assalomu alaykum usta. Yangilaringiz bilan kayfiyatlaringiz yaxshimi? Do'stlar, Uzabzor kanalining admini Muhammadjon akamiz albatta Qo'qon mashina bozoridan, o'zi ham Farg'onani Rishtonadan bo'lish kerak.
Hop, albatta qolganlarni taqdim etib boraveramiz, ko'rib o'zingiz bahosini beraverasizlar. Ko'rib boraveramiz, bo'lmasam do'stlar, Nexia 2 so'raganlar, Nexia 2 shkvozlariga. Aka, sotildimi bu? Qanchaga bo'ldi? 5200? 5800? Nechinchi yil? 10 mi? Xo'p bo'la. 2010 5800 dollar ekras. Gaz toza bo'lsa kerak edi, do'stlar. Yaxshi. Endi oynasini tushirmadim, men ham og'zidan labidan ham bilib ko'rdim nimaligini. Navbatdagi do'stlar, Inamarka shkvozlari bor edi albatta. Buni ko'rishlaring mumkin. Akalar qaytdilaringmi? Voy, akang kuchaygan o'zi. Nimani qo'yibdi? Elantra, Hyundai Elantra-da. Navbatdagi. Aka, Damas sotildimi bu? 8300 ga oldi. Yo, qulluq olsin. Nechinchi yil o'zi bu? 21 mi? O'rtoqlar 21, 33 mi yurgan tonirovkalari bilan. Ey, yaxshi kunlarga mining. Gazi bormi chiqib? A, o'rtoqlar gazlari bilan. Gap yo'q albatta, 40 part edi. 8100 edi-yo. 300 dedimikin? Hop, Qo'qon mashina bozoridan Spark so'raganlar bordi. 2019 ikinci paysa 7300 dolarga, 4-chi paysa 8 diskalari qo'yilgan do'stlar mana. Hop, Spark avtomobilimiz sotilibdi. 5400, 2013mi? 12 yangi motor. 2012 Toshkent motor, chiroyli sakalar bilan do'stlar, navrotlari ham o'ziga yarasha ekan lekin. Gap yo'q. Ho, bolalar, sas sekinroq. Aka, yangi Damas sotildimi bu? Qanchaga bo'ldi? 81 ga. Gazi ham yo'qmi? Ha, o'rtoqlar, gazi ham yo'q, 8100 dollarga. Yangi Damas endi 21 da yo 21 ga, 22 bo'lishi ham mumkin. Xo'p, Nexia 3 avio so'raganlar do'stlar, narxlarini ko'ringlarchi Qo'qon mashina bozoridan. $9000 2019 akami bu? 2019 9000 dollarga do'stlar. Qancha? 7100 ga. 2-chi paysa do'stlar, Toshkent nomer. Xo'p, endi blogram ko'payib ketdi, endi imkon qadar taqdim etishga harakat qilaveramiz. Yaxshi. Ha do'stlar. Unday. Operamiz. Yaxshi boringlar. Aka, tuzimizlar, qaytasizlarmi? Bali, bu bilan konkurensiya qilamizmi? Bay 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 degan joydagi mashinalar do'stlar. Biz arzonlardan o'zimizgilar taqdim etaveramiz. Unaqalar qizmagan holatda. Xo'p, aka, Nexia 1 sotildimi bu? Aka, nechinchi yil, qancha bermadi? Sir bo'lmasa. 2400 ga bermadingiz. Nechinchi yil? 2004. 2004 telefon nomeringiz. 155-59-50. O'rtoqlar 2400 ga bermapti. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. 2004-yil ekan. Aka, qancha bo'ldi bu, amaki? Qancha bo'ldi, amaki? Sir bo'lmasa. Narxini bir bilib qo'yaylik. Xo'p bo'ladi. 3700. 3700. Nechinchi yil o'zi bu? 9. 2009 3700 dollarga. Endi best konditsionerdanmi? Yo'q, chiqmaysiz, chiqmaysiz. O'rtoqlar 258 000 yurgan ekan. Yaxshi. Navbatdagisi MX Vadista degin. Aka, bir narxini bilib qo'yaylik. Yo'q, yaxshi bo'pti. Nechinchi yil, qanchaga bo'ldi? 2008 3600. Aka, yaxshi kunlarga mening MX Vadista da rul generalika. Konditsioner? Lüksik. Yok mu onisi? Ha, bo'ldi, yapıyor. Gazi bor narsa sizga. İt o'tta bo'lgan ham do'stlar, holatlari pashdi. Yangi deb turibdi. Navbatdagilarni imkon qadar endi nima desam bo'ladi, taqdim etaveramiz. O'z bahosini beraverasizlar. Toshkent patiyada. Menimcha 4-chi paysa bo'lsa kerak, chunki Sakya diskasidan o'xshab turibdi. Aka, Kobi sotildimi bu? Aka, qancha bo'ldi? Nechinchi yil? 2020 qanchaga bo'ldi aka? 11350. Gazi bormi? Yapıyor aka, yaxshi kunlarga mininglar. 11352 2020 4-chi paysa avtomat do'stlar. Aka, sotildimi bu? Sotildi. Qanchaga, nechinchi yil? 2005 3100 dollarga do'stlar. Ana, Damas bir shkvozlariga. Yaxshi, 3100 ga 2005-yil. Xo'p. Qani Damas aka, qanchaga bo'ldi? Aka, qulluq olsinmi? Qanchaga bo'ldi o'zi bu? Yoppa, 2017 degan narxini bilmadik endi, mayli, nima deymiz? Ohoy. Yaxshi. Nexia shkvozlariga. Qani, aka, sotildimi bu? Sotildimi? Aka, qanchaga bo'ldi? Nechinchi yil? 8 ga. 2017. Yaxshi kunlarga mininglar do'stlar. Xo'p, avio shkvozlari bordi. Ehe, aka, boshiga shkvoz. Assalomu alaykum. Aka, qanchaga bo'ldi? 5000 ga bo'ldimi? 5000 ga deyapti. Nechinchi yil ekan o'zi bu? Yili yo'q buni. Ay, shu aka, yozib ham qo'ymabdi-yu. Kraska praskasi bormikin bo'lmasam, ha? Navbatdagi Damasimiz do'stlar. Aka, sotildimi bu? Nechinchi yil, qanchaga bo'ldi? Pul bo'ldi aka.
2014. 51 yarımga 184 ming yurga. 54 yarımga. Do'stlar 5450 ga 2014. 2014-chi yil. Kraskasi. Akapalayda. Bo'ldi aka, yaxshi kunlarga mening do'stlar. To'rtta balonlar o'rnicha albatta gazlari bor. O, lekin chixol pullik yo'q ekan. 5450 ga. 2014 ekan. Kapalayda kraskasi bor deyapti-ku. Xo'sh. Yaxshi do'stlar, Nexia ekish qog'ozlari bordi. Qani bir so'rab ko'ray. Aka, sotildimi bu? Aka, qulluq o'simi nechinchi yil qanchaga bo'ldi? 6.5 ga sotmadik. Ha, 6.5 ga bermadingiz. Bermadim ham. Yil nechchi buni? 14 bo'lsa kerak. 14 bo'lsa kerak. 6.5 mingga berilmayapti. Nexia. Mana maytdan bilib qo'yaveringlar. Ha, 2014 ekan mana. 2014-yil. Aha, qala uzra. 6.5 ga bermayapti, 14 ekan aka. Xo'p, epikka so'raganlar ham bormida do'stlar, kommentariyada. Bu aka, bu sotildimi bu? 5 pulga qaytyapti. 7000 ga bermadingizmi? Oppa, 7000 ga ya? Vabshe putali ketdimmi epikalar narxlari? Oldim 6.5 ga ham bor edi-ku. Omadli hol. Xo'p, qadrdonlar, navbatdagi Nexia 1 ni ko'ringlar. Aka, sotildimi bu? Ohoy! Bali, yaxshi bo'lgan bizlar, keyingi bo'lsa. Yaxshi do'stlar, Nexia 3. Aka, qanchaga bo'ldi, nechinchi yil? Sen yürümeyesiz ya, oldu ki oldan tosup olasız. Yürüme, kaç kedi ya? 20 amint boyuyorlar, çıkıyor çıkıyor. Aynen, ne odan ne tosup olasız. Hadi dolar, nöbettekilerin takdimi torağımız benim. Kokan maşını bozardığımız doğalısı. Madde, dostlar, kirişlerin gibi variant gibi maşınlar bu hatırlıdan doğalısı. Bana bu tamamen dostlar, inden markeler yiyem, joylarda. Kaç sen miydi? Testi 30 miydi abi? Ne kendi? Hop. Ortalar, nöbetteki namazımızı görüyorlar. Çeke, satıldı mı bu? Satıldı ne ki? Kaç kez buldu? Neçinci yıl? Satıldı 2014 yıl. Aha. 130 bin yürgen. 130 bin yürgen. Kaç kez buldu? 6200 dolar. Yaş günleri gemiyle. Kireskeler toza. Toza. Toyla. Tayyiden şam. Yapıyor dostlar. Tayyiden şamal otu bir olsun. Biz gelin nasipsin elbette dostlar. Bir tane like bas. Korasla. Hop. Nabette ilan tadım etmemiz imkan kadar. Hop. Maşın akıllı bilgiler. Ayet durgenlerini. Görüp var orası dostlarım. Hadi dolar. Nabette gidemez. Aka, satıldı mı bu? Kaç kez buldu? Oy, bilmiyorum, kaldık mı şimdi, etmeyesin mi? Telefonda gelmesi yaptık yine dostlar, doğru için uğraştılar, nöbettekilerini takdim etti oramız. Hop, Nexia 1, bana dostlar. Aga, kaç kez oldu? 4800 kez oldu. Bilin etçi. 2007 kaç yürüdü? 2007'de 4800 dolarlık dostlar, bana Nexia 1 sonsunda. Aga, daha mı satıldı mı bu? Neçinci yıl kaç kez oldu? 2010 tozda anı arka kirli olsun tepetine su bağlı 5200 oldu. Gap yok, 2010 tozda hamı yok. Hoppa, kraskeler dostlar. Tutta balonlar yenge 5200 kez satılıptı bana. 2010'un çiğni yani. Ne bettakiler. Lekin dostlar, aşı 2010'dan 400 binden tiyaya yürüyen eke. Hani bozardı, közü gördü, bekerine etmeyi de. 2007'nin hem 4900 kez satıkkerleri var. Uzun matizlere nasıl dinhan babu narhlarını için yeneye marzolaştırsa zor bulardı. 2022'de uzun bulan narhkana bulu. Aka, satıldı mı bu? Ha, bu oldu. Ayet var mı size nomeriz? Hiç olmasa kopya uğrardık. Biz neyse böyle gitmezdi. Dedip, hop, orta olan nabette iki obultumuz görüşleri mümkün. Satılıyken bu fe. Aka, kulluk olsun da kançıya bulu neçinci yıl? 8300 ge. 2015 kreskeler de olsa. Ortala 152 bin yürüyen ikinci payısa gazları bile. Üçüncü payısa mı yine bu? Köyler gemi ne ki? Ana dostlar, biz gelin aslın maşnakalardan tüt tabel olanı kolatlar yiyem. Yengi kolatı tuttu. Elbette dostlar, arkada bana mirs paraları güzel kolatı tuttu dostlar. Elbette yine 40 parti yedi. Anca kadar dedik, o bıktı. 5800. 8300 girdi. 2015. 2015 diye. Aka, neçinci yıl kaçı gibi oldu? 2013. Aha, 2013. 6700. 6700. İkinci pay ise? Birinci pay ise. Birinci pay ise. 30 faiz mi? Yapıyor, yaxşı. Yaxşı. 6000 kaçı geldi? 300 geldi mi? 6000. Aha. Yine nesinden çıkartıp koyayım? 6700'dü de. 2013 eken. 30 faiz kiraz kiyası var eken. Hop. Gelen kulluk olsun mu bu? Aka, kaçı gibi oldu? Neçinci yıl? Kaçı gibi? 6000. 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
Qadirdorlar, Qo'qon mashina bozoriga shunday kirganingiz, mana o'ng tomonga qarab yuradigan bo'lsangiz, Damas qatoriga borasiz. A to'g'riga boradigan bo'lsangiz, Spark qatoridan ketasiz. Jigulilarga qarab, a bu chap tomonlarga yuradigan bo'lsangiz, oxiri Nexia kim aytdan boshdan kiradigan bo'lsangiz, mashina markalar narxlarini ko'rib o'z bahosini berasizlar. Albatta qolganlarni ham imkon qadar taqdim etaveramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'ysalar ham xursand bo'laveramiz. Kommentariyalar yozib, o'z fikrlaringiz qoldirsalaring, ommalikning bizga motivatsiya bo'lardi, zo'r bo'lardi. Xo'p, aka sotildimi bu? Aka qulluq olsun. Qanchaga bo'ldi? Nechinchi yil? 6000 ga. 6400. 6400 ga 2014 3-chi paysami? Xo'p bo'ladi. 2014 6400 dollarga 3-chi paysda do'stlar, Sparkimiz Qo'qon mashina bozoridan. Ashi Zavaytskiy 28 ga, Itevada shoxlari bilan, Mes faralari bilan. Akalar qulluq olsunmi? Hey! Ha, aka omadli, omadli aka. Assalomu alaykum, akalar salomatmisizlar? Bardan baqvodgina. Bizdan kamchilik yo'qmi? Kamchilik bo'lsa bir aytsalaring yaxshi bo'lardi-da. Bolalaringizga shukr akalar, rahmat. Mahmadjon keldim, Mahmadjon. Akilib ketdi. O'zi ketib qoldi. Rahmat akalar, bolalaringizga shukr, sog' bo'linglar. Vatandoshlar, qolganlarni imkon qadar taqdim etaveramiz. Mana o'zlaring ko'rdilaring. Xo'p, navbatdagi avtomobillarimiz Damas. Xo'p, qani? Aka sotildimi? Qanchaga bo'ldi? Nechinchi yil qanchaga bo'ldi aka? 2013 5000 dollarga. Yaxshi. 233000. 233. Yaxshi kunlarga meninglar. Sog' bo'linglar. Kraskasi ham jan nimaga o'xshamadimi? Yaxshi. 5000 qancha edi? 300 ga dedimi? 5000 ga dedim. Ha, 5000 ga dedim. Vabshe yaxshi olib qo'yibdi. Xo'p, qani ko'rib boraveraylik, cho'masan. Hammasi ulgurmadi, akamizni gazi balat ekan. Navbatdagisi Nexia 3 bu. Xo'p. Nexia sotildimi bu aka? Nech pul oldi? 8000 ga. 2018 8000 dollarga do'stlar, ikkinchi paysa Nexia 3 Avio do'stlar sotilibdi. Navbatdagilarni endi ko'radigan bo'lsang, Nexia 2 ekan bunisi mana. Xo'p, stalni osvetda 2009. 5300 ga, malades, kraskasi toza shekli, lekin do'stlar, Porsche rullardan qo'yib qo'yilgan. Bollywood qaraylar, uzoqdan ko'zlar tashlanib, chekam, akula chiqyapti do'stlar. Sen yerga yotib olib, qaraylar, mana kelishim. Opa, arzonroq do'stlar, Damas so'raganlarga, tayyor van ham ekan. Aka sotildimi bu? Hoy! Sotilmadi. Sizlarga gapiradigan darajada emasmiz biz, Malibu'damiz, Malibu'da. Men ham Malibu olsam, davolasa. Cobalt so'raymiz, mana Cobalt do'stlar. Chiroyli qovosh berib olar. Qovolaridan ekan. Navbatdagi Cobalt avtomobil. Qani qulluq olsinmi bu? Sotildimi? Nech pul oldi? 9820. 2020. 2020 9800 dollarga ikkinchi paysa bo'lish kerak. Birinchi paysa ekanmi? Ikki mexanik. Ikki mexanik. Faqat nima bu bozorda Nexia 2 sotilyapti faqat. Aka sotildimi bu? Nech pul oldi puli? 4000 ga, 4000 ga. Nechinchi yil u? Aka sotildimi bu? Yo'q, qulluq olsin aka, nechinchi yil qanchaga bo'ldi? 2010 5100 ga kraskasi toza. Aka yaxshi kunlarga mening. 5100 ga 2010. Kraskasi toza ekan. Bozor qiziq, bozordan ham do'stlar. Haqiqatda. Voy, aytib beringlar endi. Voy. Yo, yo, bizniki omad. Aka sotildimi bu? Sotildimi? Ohoy. Lekin hada o'ylarni yangi qo'yib qo'yibdi. Bu sotildimi? Aka sotildimi bu? Hey, bilib nomeringizni qo'yib yubormaymizmi? E, qulluq olsin. Assalomu alaykum. Shoshilyapman. Gap yo'q, aka nechinchi yil qanchaga bo'ldi? 19. Bo'ldi gap yo'q. Qanchaga bo'lganini aytmaysizmi? 8 ga bo'ldimi? Gap yo'q. O'rtoqlar, o'zimiz akamizdan Farg'ona mashina bozoridan sotishadi bular ko'proq, beka Qo'qonga olgani kelishdi. Bu degani Qo'qon Farg'onaga qaraganda arzonroq ekan. Yo'q, 19 ga emas, daje u. Ha. Hech pul oldi. Qancha oldi puli? 10.5 yurganichi. 4-paysdami bu? 2-paysdami? 10500 ga 2020. Вообще qimmat emasmi hozirgi? Endi aka,
Yangi boshlagan. Ay, yo'q, biz uxlatib ketdi, aldab ketdi bizni. Aka, sotildimi? 9800 degan nishonardim. Ayo, aytmadim, ha? Aytmadi, yo'q, aytmadi. Albatta qadirdonlar, mehnatimiz munosib baholay sizlarga umiddamiz. Ko'ryapsizlar, mana aytmayapti. Biz ham hafsalamiz so'yib ketdi mana shunaqa qilgan syomka qilgani. Syomka qilmasak real narxlar ko'rmayapti, sotilganlar taqdim etdi, sizlar ham kommentariyada yozyapsizlar. Shuning uchun mehnatimizni bir-birimiz tushungan holatda bittadan like bilan. Pul ketmaydi, tekin albatta do'stlar. Do'stlaringizga ham politsiya qilib qo'yasizlar. Xo'p. Qani? Aka bu qulluq osim menda nechinchi yil? Yo'q, hozir nechinchi? 2010. Toza amaka bu. Bu nima bu? Yo'q, yo'ma, qochib ketdi shunday. Mashina buzmanda bu. A YouTube ga internetga narxlar qo'yamiz, xolos. Borizga shukr. O'rtoqlar, 5200 ga 2010 men tushimda ko'rdim-ku, ikki marta kirib chiqdim-ku. Oh, bizga nasibsin mana shunaqalardan cho'magan. Agar sotildimi bu? Bay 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 do'stlar, 2002 so'raganlar yana. Ve o'zimiz ammo mashina dehqon boblari ham yaxshi. Ular puli 2-3 ta berib yuboradi mashinadan. Nech pul oldi? Nech pul? 88 2020 mikin? Yo 19 mi? Aka omadli kanalimiz. Omadli desiz bo'ldi. Nechinchi yil degan ekan 18. 18 mi degan? Avtomat. Men 19 mi debman uni. Xo'p, aka qulluq olsinmi? Nechinchi yil? 8700 2018. Nechinchi? 8700 ga 2020 ya? 20. Yozi yo'q shaklida. Aka bizga omad ekan. Omad edi, siz bo'ldi. Qancha bo'ldi? Nechta patentsiya? 82 mingta. 82 mingta. Yo'q, siz qanchadan beradi? 1.5 million bo'ldi shaklida. 1.5 million. Ha. Ya Xudoga shukr, Allohga shukr aka. Yetkizganiga shukr, shu kunlarga barchalaringa ham rahmat do'stlar, shu bizni kuzatib turganlaringa. Ey do'stlaringizga pensiya qo'yasizlar, Qo'qon mashina bozoridan sotilgan mashina narxlarini shu bilan yakunlaymiz. Albatta, qolgan mashina Jigulilarni ham taqdim etib qo'yganmiz. Video davomida ko'rib albatta o'zingiz boxabar bo'lib, narxlariga o'zingiz kommentariyada fikringizni qoldirib qo'yasizlar.